bu nafs inson mana nafsdan aqldan va ruhdan iborat bo'ladigan bo'lsa eng bevafosi bu nafs bo'ladi mana manau tanangiz tana bu yoshligida juda nimjon sekinasta quvvat kirib katta bo'lib erkaklar o'n o'ttiz uch yoshida eng qirchillagan paytga yetadi deb aytishadi bizni yoshi kattalar o'ttiz uch yoshda jismonan eng baquvvat bo'lgan joyga yetadi yetti yil sakkiz yil davom etadi ya'ni qirq yoshgacha qirqdan keyin sekin astalik bilan unda yana zaiflik tomon yurish boshlanadi ya'ni bu tana nimjonlikdan bir kuchayib pikka yetadi va yana sekin asta qariganingiz bilan nimjonlashib bir kun bizni tark etadi ya'ni aniqroq ruhimiz bu tanani yani bu omonatni tark etib bu dunyodan ketamiz tana qoladi eng qizig'i nima ketadi ruh ketadi ya'ni siz bilan bizni ruhimiz hammasi yosh teng bu qarimaydi bir kunda bir paytda yaralgan biza necha yuz yil necha ming yil oldin yaralganlari ham hammasini ruhi yosh teng